Bu deyapti aka. 1 yil 3 oy. Aka dehqon mehr berib, shu Afg'onistondan kelgan. Laykni bosib, qo'llab-quvvatlab turasiz. Bundan ham go'zallari hali chiqadi, lekin mana shu yoqqan odam telefon qilsin. Kanalimiz yana ish faoliyatini boshladi. Laykni bosasiz hoji aka. Narx yana oldingiday sinadi. Lavzimga egalik qilganman, bundan bag'ida ham egalik qilaman. Narx arzon bo'ladi, xudo xolisa. Balandparvoz gapirilmaydi. Nimaga YouTube'da tanishadi, xudo xolisa. Arzon chiqibdi, otangga rahmat deb qo'ysin. Qo'ylar narxi Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Akalar, bugungi xudo xolasa laykni bosib turasiz. Bundaqa egizchi ona-bolalar narxi sensatsiya narxlarda o'ta arzon narxlarda chiqarib beraman deb turgan. Bosib qo'llab turasiz. Xudo xolasa kanalda arzonchi nomini olgan, arzon qodiralaganini qo'yib bermasdan. xudo xolisa qo'zin narxida bir xil bo'lib chiqadi. Bir xil bo'ladi, xudo xolasa. Akalar, aka go'zallardan zo'ridan so'raganlarga mana egizakchi ona bolalar birinchi partiyaga soni 3 dona ekan. O, qarang, mashalloh. Like bosib qo'llab turasiz. Xudo xolasa bir maketin narxini ma'lumotini berib xudo xolasa. Bu jonivorni qarang. Egizchilardan so'raganlarga mana toza sorilar. O'tkazaylik. Qarang. Ishga kelgansizlar, bitta ishlab olingda zo'r bo'ladi. Haqiqiy sorilar bu jonivorlar, qarang. Tortib oling nima bo'ladi. Buni yuzlariga ham alohida. Birinchi ona bola deylik mana. Ha, addenni ahamiyat berishsin. Bu qarang, jonivorni. Mana. Laykni bosib turasiz. Bu qo'chqor bolalari. Ikkovi ham qo'chqor buni bolasi. Bolasi onasidan katta o'lyapti. O'z bolasini o'zi. Bolasiga aytib, To'g'risiga nima deydi haligi? 4,5 million shu 42 ga qo'yapti. Mana shunday qo'zlar. Uni qo'zlar, lekin bizda naqa olmaydi. Mana yo'q, xudo xolasa. Sat totib oling uni. Qarang. Lekin buni emala turadi, emdirganda hozir ham. Ikkovi ham Buni emas. yoshi qanaqa? Buni yoshi ana, ko'rib olish o'zlari. Realni bo'ladi bizda, biromatda. 60 endi o'tdi. Emdiradigan shu bolasiga zo'r qaraydigan variant. Narxini nima deymiz? Bu narxi oldi qochdi yo'q, hamda. Xudo xolsa xursand bo'lib telefon qilishadi. Buni 12,5 million qilib beraveramiz. Bir joyga. Berasiz, danga. 200 ming o'tmasa xursand bo'lishadimi? 12 million 200 ming. Ha. 12 million 200 ga beraylik. 100 da o'taman. Hammasiga. Ha, bo'ldi. Olsa telefon qilsa yana ozmos o'tib ham beraman. Har doim. Xudo xolasa, buni hisarisiga nima deyapti? Bolalarga haqiqatan zo'r qaraydigan variant ekan jonivor. Like bosib turasiz, xudo xolasa. Bo'lmasam ikkinchi ona bolalarni ko'rsataverasiz. Bu yog'idagisi ikkinchi ona bola. Bunisi narxini arzon qilib beraman. Bunisini ko'rsating, ikkinchisi. Mana jonivor. Bunisi ikkinchi ona bola deylik a. Bu onasi sariq, bolalari Bolalari ham yiltirab, bitta qo'chqor, bitta sovliq. Toza sariq bolasi. O'zi bilishadi, nimaga tikka. Bolasi biri qo'chqor, biri sovliq ekan a. Xuddi shunaqa. Nasi ham uzun nasi ekan. Hali yosh onasi. Onasini o'zini $200 4 ish. qo'ygan. 4 ish mashhur. Onasini puli bo'ladi, bolalari bo'lmasa ketadi. Bolasi bekara ketadi. Buni narximi? Narximi? Oldi qo'shib qilinmaydi buni. 12 million 200 qo'ydigan narxini, buni 12 emas, 11,5 million qo'yamiz. 11 million 200 qo'ying buni ham. 11 million 200 qo'yaylik. Bo'ldi. Arzon bo'lsin, barbar aka. 11 million 200 mingga qo'yiladi, xudo xolasa like bosib turasiz. Bo'lsa 3-chi ona bola deylik, bunisini endi. Bunisi 3-chi ona bola, jonivor. Lekin hozir ham qora gashtanidan. qoraga hozir ham yemadi bular. Voy jonivor, bu qarang. Stoykasiga qarang, stoykasini bolalarini biri qo'chqar, biri sovliq bu ham. Go'zalidan. Mana. Bash qashqas sovliqcha ekan jonivor. Bunisi sovliq, bunisi qo'chqor. Qo'chqorda sal kattaroq. Buni yoshini ko'rsatib qo'yadi. Buni yoshi ham ko'rib olishaveradi, bemalol. Tish butun, mayda boshqa narsasi yo'q, 6 ta. Mana. Xudo xolasa buni ham like bosib turishadi, narxi. Buni like bosaveraman. Endi arzonchi qaytdi, hamisha arzon bo'ladi qo'ylar. Oldi qoshi yo'q buni. 11 million 200 ming chiqqan bo'lsa, bu 10,5 million chiqadi. 10,5 million. Ha. Buni ham 10 million 200 qilaylik. Ha, olsin. Barbar aka. Telefon qilishadi, qarang. Uchalarini oldim deganga sunnatiga chiqaylik, xayri bilan o'tkazib beradi. Uchovini oldim deysin, barakani uyasi kerak menga deysin, narxini sindirib beraman, xudo xolasa. Barbar aka, bo'ldi. Xudo xolasa like bosib turishadi, bo'ldi. Qo'llab-quvvatlab tursa bo'ldi. Xudo xolasa shoshil aloqa oching, bo'lmasam biz keyingi partiyalarga xudo xolasa ketdik. Yana ikkinchi partiyalarga qisir sovliq so'raganlarga mana 4 dona haqiqiy zo'ridan, go'zalidan. Jonivorlar. Sozgina, lekin narxi juda arzon bo'ladi. Juda arzon, qulay bo'ladi. Haqiqiy go'zalidan so'raganlarga. Like bosib turasiz, xudo xolasa. Bularning yoshlari qanaqa? Bularning yoshlari mana 3tasi 4 ishda. Bu 3tasi 4 ishda. 4 ishda. Narigi bittasi 8 taga chiqarib qoladi. 8 sal haydalab ham qo'ygan shu. Bitta yosh kattarog'i bor, qolgani 4 ishda. Mana 4 ishdan
Bittasi 60 kun o'tyapti. Yemoq ichmoq faoliyatlari zo'r. Yemoq ichmog'i 7 kun sinab olishlar qo'ygan. Bemalol. 7 kun sinab olaverasiz. Xudo xolasa like bosib qo'llab turasiz. Inshaalloh narxini ham chiroyli narxlarda qilib. Narxini zo'r qilib beramiz. Yemoq ichmog'i 7 kun sinab olishadi. Ha. Xudo xolsa lekin zo'r. Xudo xolsa suyagi hamma yo'q yaxshi olgan odam foyda qiladigan narx taqib beramiz. 48, 47 yo'q. 4 million 500 mingdan. 4 million 400 dan ketaveradi. Oldi qochdi bo'lmasin. 4 million so'mdan berishsa-chi. Ha, unda bachkan olib ketadi-da. Yengil qolsa 4 million so'mdan nima deysiz? 4 million 200 dan olsa buni 4 million 100 dan. Sizniki 4 million 200 dan o'shan. Obunachilarga bo'ldi, yengil barakani ayting. Bo'ladi, arzon bo'lsa ham Obunachilar obunachilarga bo'lsa. 4 million 100 ming so'mdan xudo xolasa shoshila aloqa chiqing. Like bosib turasiz. Inshaalloh narxlari o'ta. Arashallari ham bor, oxirigacha ko'rishsin. Lekin arashan bizda 7 million, 8 million, 6 million bo'lmaydi. Narxni sindirib chiqarib beradi. Bo'ldi, shoshila aloqa chiqing keyingi partiya. Inshaalloh akalar, bu partiyalarga munaqa arashallaridan jonivor, haqiqiy go'zallaridan qarang. 2 dona ekan-a. Ikkalasi ham urg'ochi sovliq o'sha yerigi gigantidan. Bo'lsa yaxshi variantda. Nasl bor. Nasl bor. Maza qilib boqishsa bo'laveradi. Bular yoshlarini qanaqa? Yoshlari bularni 8 tada, anday. 8 tada. Ammo bekitilmaydi. Bori bor, yo'g'i yo'q bo'ladi. 8 ta, shuni ham oching. Uni ham 8 ta borgandan keyin qo'ytirishdan ko'rsataveradi. Bemalol. Mana qarang, qulog'ini usulligiga qarang, mana qarang jonivor. Quloq tashlashlar shikolatli rangi ekan bunisi. Jonivor. Bular qisirmi bo'g'ozmi? Mana shu narsaga olishaveradi. Bemalol. Ha, xudo xolis bemalol, lekin qisir bo'lish kerak bu qo'ylar. Qisiri ham bo'g'oz ham deb bo'lmaydi, Yo'q, lekin shu narsaga olishaveradi. Narxini nima deymiz? Yemoq ichmog'i 7 kun garantiyasi bor. Narximi? Ha. Narxi oldi qochish yo'q, 6 million yo'q deyildi. 5 million 700 dan bo'laveradimi? 5,5 milliondan bersachi. Unda ham bo'laveradi. 5,5 milliondan telefon qilsa, ozmas sunnatga o'tib ham beraman. Barbar aka. 5,5 million so'mdan ekkan ol deganga sunnatga ham o'tib berasiz. Deydi, dunyo narxi qo'yilgan yo'q. Aytganimizga ozoz narxlardan qilib qo'yilyapti. Xudo xolsa og'odan baraka topadigan narxda bo'lyapti. Kelib, ko'rib olaman deganlarga ham lagasaga tashlab bemalol lagasaga bilan ustiga kelib ko'rib olishaveradi. Xudo xolasa aka, like bosib turasiz. Inshaalloh biz keyingi partiyalarga o'tamiz. Narx sindi bu partiya. Kelib, avval qo'y so'raganlarga mana tozasidan kelib qoldi-yu. Haqiqiy go'zalidan mana. Tikka dumbasidan deb ham maqtabam qo'y. Bunaqasini topib olish oson emas. Qo'chqor varianti shu urug'liqqa, nasliga haqiqiy sog'liqlarga qo'shgan. Bemalol shu 50 ta 60 talab qo'ydi, bemalol nasl berib, xotirjam. Garantiyalari bor qo'y qochirishiga. Bemalol. Xudo xolasa aloqaga chiqib chiroyli turasiz, inshaalloh. Mayli qil narxini kelishtirib beramiz. Inshaalloh like bosib qo'llab turasiz. Bu avvallar hali endi tish yorishga kelganmi? Bu endi tish yorib turgan variant mana. Endi tish ko'rib olasiz. Bo'ldi. Unisi ham endi tish yorgan. Demak 15 oylikka boribdi jonivor. Shunaqa 15 oylik. 15 oylik varianti mana. Nima varianti? Bunaqa qo'yga tovush qiyin aka. Buni bitta ahamiyat berib qo'ysin-da, bilmaydigan odam ham. Endi bu hamma har xil gapiraveryapti, lekin yuz tuzilishi, qulog'i chiroyli-da. Qanaqa qora sovliqqa qo'shsa ham chiroyli bola beraveradi. 15 ta sovliqlari bo'lsa, Jaydari qo'yga qo'shsa ham zo'r bola beradi. Bola beraveradi. 15 ta sovliqlar bo'lsa, 15 ta sovliqqa buni pulini chashib qo'yishadi. Qo'zsini endi chamalab qo'yishaveradi qolsa. Qo'zsini ham chiroyli narxlar sotishadi. Mana qarang, jonivorlarda turuvi, tushlari, bitta rangi ro'yiga bitta ahamiyat bering aka. Xudo xolasa narxini ham chiroyli qilib beradilar. Narxi oldi qochdi yo'q. Qanday? Buni 1700 dollarga beramiz. Bo'yini aytib ketaylik, 97 chiqadi. 97. 1 metrga chakam, lekin zapas hali ko'p, zapas. 4 ishga to'g'ri hali o'sadi. 4 ishgacha o biri 5 ligi ham bor edi, buni sotdi kuni. Biri 5 ligigacha bor. Bemalol boradi. Ha, xudo xolasa. Buniki 94 bo'yi. Borganda ham o'lchab Bu olishadi. ham 1 metrdan bemalol o'tadi, xudo xolasa. Ha, xudo xolasa. Bunga olib borib yemini bering. Chunki bu nima deydi? Ozgina yem berib, sovuq picha qo'shib yuboring, xudo xolasa. Eng qizig'i, buni sotishadi 500 dollar, 600 dollar. YouTube'imizda mashitigacha ko'rgan bo'lsangiz, bu o'zimiz YouTube deb chiqqanmiz boshidan. Like bosib, qo'llab-quvvatlab, otangga rahmat deb oxirigacha ko'rib tursangiz, hamisha narxi arzon bo'ladi. Boshidan oxirigacha arzon bo'lyapti qo'ylar narxi. Qo'llab-quvvatlab tursangiz bo'ldi. Bizda naq baland parvoz yo'q. Kuniga qo'y aylantirish kerak. Xudo xolasa bularda narxini nima deymiz? Narxini oldi qochdi yo'q. Qanday? U baland parvoz gapni yuz. Bu 1700 dollar. 1700 dollar. Kelishtirib ham beramiz lekin.
Bunisi 1500 dollar. 1500 dollar. O'tadigan xayri sunnati va telefon qilasiz. Telefon qilsa, so'mda ham gaplashaveramiz. Prosta osonroq aytib ketganini aytib ketyapmiz. 216 yanada chiroyli qilib. Chiroyli qilib tushib beramiz, xudo qolsa. Aloqasi Xursand bo'lishadi. 1500 dollarga bunisi, 1700 dollarga bunisi. Aka, shoshiling, bunaqa narxlar kamdan kam. Haqiqiy o'sha arashanni damini beradi. Bitta arashan sog'lig'ingiz bo'lsa, qo'shsangiz haqiqiy narsa. Seleksiya natijasi chiqadi, xudo qolsa. Bizdan ham chiqsinchi, bunday o'zingiz yosh tadbirkorlardan ham, buni yangi boshlagan odamlardan ham chiqsinchi, xudo qolsa telefon qiling, endi boshladim deb chiroyli qilib narxini sindirib beraman. Aloqa chiqinglar, xudo qolsa. Bugunga shularmi? Bugunga shular, xudo qolsa yana ertagalikka yana bor, xudo qolsa. Laykni bosib qo'llab turasizlar, ertaga ham narxini so'raverib, chiroyli qilib chiqarib beramiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.